Ama Gasalom, Menad Begavazic, bugün sizlerge birinci videoyumu taqdim qilyapman. Xo'sh, biz bugün birinci videoyumuzga Photoshop bilan ishlash haqida tushunchalar berib o'taman. Bu mening birinchi darsligim bo'lib o'tadi. Xo'sh, buning uchun bizga Photoshop kerak. Photoshop ekranimiz. Photoshopda kirganimizdan keyin bizga bunaqa panel paydo bo'ladi. Birinchi qiladigan ishimiz sazdat. Ya'ni bironta fayl yasash. Sazdat qilamiz. Mana bu yerga tayyor obyektlar ham bor. Mesela özünüz yasasayız hem bulundu. Bana bir yerden köpünce özüm yasayma. Mesela 40 santimetre 20 santimetre. Razıcıya ise numara üçün yasayırkeniz ge bolu. Mesela peçak yasayırken bölseyiz 300 duruşuz gerek. Düğümde, bana bir yeri düğümde duruş gerek. Eğer internete brown file yasamak için bölseyiz eğer 75 koysayız hem bulundu. Ben 300G koyup duramam hazırca. 300 santimetre 20 santimetre. Xo'sh, keyingisi RGB bu svet as pastan RGB ga turish kerak. Boshqa svetlarga qo'ysangiz agar ranglar o'zgarib ketadi. Ber orqadagi fonu, faylni yasaganingizdan keyin orqadagi fonu qanaqa fon bo'lsin. Hozircha xo'sh belli, ya'ni oq fon qilib turaman. Sozda yasaymiz. Mana bu yerda tayyor shablonlar ham bor. Masalan, bu yerda pechatni razmeri misol uchun A4, A6 shularga o'xshagan razmerlar. Bu yerda internet uchun qanaqa razmer kerak sizga? Mobilni ustroysi, telefonlarni razmeri. Film i video, videoni razmeri bu yerga. Xo'sh, hozir pechatga qaytamiz. Misol uchun men A4 yasab turaman. Sanda görüp durduğunuzda A4 list açıldı bizge. Bana bir yer slow'lar. Bir yerde slow yasaysız. Derslik devamında kılıçtı bu zaman. Bana bir yerden yana istoria. Bizge en gerekli aslında ilk de panel. Aslında bir istoria. İkincisi flow. Kolganlarını dersliler devamında ayıp ve tamam. Masal flow gekirdik. Birinci instrumentimiz bu mişkaya yokşagen perimşini instrumenti. Bu bilen hazır biz kurun obyektini masal boş karasın açanız Photoshop'ke hareket edelim. Photoshop'da bir rasm taşlamak istiyorsunuz. Bu yerge yemez. Bana bir taşlaşken hareket edelim. Şimdi buna rasmı olamaz. İkinci obyektimizde koyamaz. Yani birinci obyektimizde uzur. Buna rasmı kat taklamaz. Küçük etrisi izan böyledi. Rasmı kat tak küçük kuleyetken payıda hareket edelim. Shift kuleyetrosunu bulsun. Kat tak küçük kuleyetken hareket edelim. Shift'in boşmasından katta küçük kılsaydı ya obyektin forması özgür kılçı mümkün. Adına katarızda. Ardoyum Shift'in boşu katta küçük kılışken hareket kılın. Gensiz yanı ikide uçlu sloy gözü eğer. Mesela yanı boşta sloylarını taşlar görsüteme. Mesela bana bu sloy. Xo'sh, mana bu birinchi sloyimiz. Bu ikkinchi sloyimiz. Mana bu. Bu uchinchi sloyimiz. Bu to'rtinchi sloy. Siz mana shu yerdan mana bu uchinchi sloyni ushlamoqchi bo'lsangiz agar bu yerdan ham ushlasa bo'ladi. Yana bitta oson varianti mana klaviaturaning bu tarafini bossasiz.
birden kokladan soluyuzna belirli bir çiz mümkün. Mesela ona belge 3 bilen birinci soluyu durdu. Birinci soluyu ve üçüncü soluyu. Bir de özü öldürgenizde ikte soluyu var. Oxirge tagidagi form soluyu durdu. Özür biz bana birinci soluyunu belirli olamaz. Mesela sizde ikinci soluyu gerek olsa gerek. İkinci soluyunu tutup olsun. Belirlen olsayız buyurdu. Şimdi sıkılıp kokulagen soluyuzun belirli olacağız mümkün. Хош бу кейнги инструментимизге өтөмүз. Кейнги инструментимиз прямоугольничный област. Бу жерде 4 кыл инструмент бар. Бизге основной 2 мана бу инструмент керек. Азырча биринчисин көрсөтүп өтөмүн. Мана бу объектни сиз мана шундай белгилеп аласыз. Сизге шунчасы керек, а калган ташкарысы керек эмес. Белгилеп алганыңыздан кийин birinci instrumentimizga o'tamiz. Ya'ni birinchi instrumentimizga o'tish uchun klaviaturadan V tugmasini bossangiz ham bo'ladi. Mana qarabsizki, belgilab olgan obyektingiz. Ya'ni bu obyektdan keraksiz joyini o'chirsangiz ham bo'ladi. Mana belgilab olamiz. Mana bu joyi kerakmas sizga. Belgilab olganingizdan keyin, belgilab olganingizdan keyin delete tugmasini bossasiz, klaviaturada xo'sh, keyingi instrumentimiz ham xuddi shunga o'xshagan, faqat bu instrumentimiz dumaloq. Mana belgilab olamiz. Masalan, dumaloq esa o'xshamay qolsa, agar shiftni bossasiz onu belirleyip olduğunuzdan ki ikinci obyektke yani birinci obyektimizde köyseyiz buladı. Bu iki instrumentini düşündürüp öttüm. Olduğun instrumenti bunu çok gerekmez. Bromak'ta işletmek ama bu instrumentlerini xo'sh, instrument lasko. Lasko ham xuddi shunga o'xshagan instrument. O'zingiz kerakli joylarni belgilab olasiz. Masalan, hozir ko'rsatib o'taman. Darslik bo'lgani uchun men primerni belgilab chiqyapman. Mana bu yeri o'zini qo'yib ketgan bo'lsa, agar shiftni bosasiz, kerakli joyini yana dabavat qilib olishingiz mumkin. Agar masalan, mana bu yer kerak bo'lmasa, agar altni bosasiz, keraksiz joylarni udalib qilib tashlashingiz mumkin. Qo'shmoqchi bo'lsangiz agar shiftni bosib qo'shishingiz mumkin. Xo'sh, mana buni ham belgilab oldik. Belgilab olganimizdan keyin birinchi obyektimizga qo'yamiz. Keyingi instrumentimiz прямой ласка. Xo'sh, bu nima qiladi? Bunun asosiy ishi ko'rib turganingizdek belgilab oladi. Belgilagan joyingiz xato ketsa agar back space klaviaturasini bossasiz bitta nazad qiladi. Yozayotgan paytda ham shu bilan uchrasiz. O'sha klaviatura bilan. Belgilab olganingizdan keyin mishkani ikkita bossangiz agar sizga belgilab beradi. Mana ko'rib turganingizdek. Xo'sh, buni ham birinchi obyektni qo'yamiz. Mana belgilagan narsangizni o'chirmoqchi bo'lsangiz agar Ctrl D tugmasini bossasiz, o'zi o'chirib ko'rsatib beradi. Xo'sh, keyingi instrumentimiz magnitli laska. Mana bu o'zi belgilab bo'lib ketadi. Mana bu bilan ham kesib oldik. Xo'sh, endi navbat volshebniy palochka.
olan sözünü kalışken instrumenti bu ham belge buladigen instrument masalan sizge mana bu abiye bu belge bulmuşsuz yani mana bu svetle qayeri kere şiirin sizge belge beredi. Keyingi instrumentimizdan xuddi shunga o'xshagan narsa. Yana o'zingiz ishlatib ko'rasiz. Sizga qayeri kerak o'sha yerni belgilab olasiz. Belgilab olishga yordam beradigan instrument. Xo'sh, bular bo'ldi. Keyingi instrumentimiz prop instrumenti. Bu instrumentni rasmimizga razmer berasiz. Misol uchun pechat qilmoqchi bo'lsangiz agar A4 razmeriga pechat qilmoqchi bo'lsangiz agar A4 ning razmeri 29 u 7 ga 21. Bunaqasi 29. Bunaqasi esa 21. Sizga mana shuncha obyekt kerak bo'lsa agar obyektni kerakli joyini belgilab olasiz. Masalan, bu yerda kichraytirsangiz ham bo'ladi. Ona belgilab bo'lganingizdan keyin galochkaga bossangiz yoki enterga bossangiz ham bo'ladi. Sizga mana bu razmerni A4 razmeriga belgilab berdi. Keyingi instrumentimiz pipetka. Pipetka instrumenti sizga mana bu yerdan qanaqa svet kerak. Farqi yo'q, o'sha obyektingizdan qizil svet, mana bunaqa qizil svetingiz kerak bo'lsa agar sizga mana bu yerda hozir bizga boshqacha rang turibdi. Shu rangni mana bu rangga o'zgartirmoqchi bo'lsangiz agar pipetka bilan belgilab berasiz. Keyingi instrumentimiz zaplavka instrumenti. Bu instrument qiziqarli instrument, ko'plar shunga qiziqadi. Masalan, mana bu obyektni olib tashlamoqchi bo'lsangiz agar rasmdan ko'rib turganingizdek boshqa rasmni ochib ko'rsataman hozir. Mana shu rasmingizdan mana shu obyektni o'chirmoqchisiz. Belgilab olasiz. Qayeri kerak emas. Va shunga o'xshash joyni ko'rsatib, bunday qilib o'chirib qo'yishingiz mumkin. Sizga naqd mana shu obyekt kerak bo'lsa agar mana bu yerga yana bitta ko'paytirmoqchi bo'lsangiz agar shtamp belgilab olasiz. Shtamp instrumenti, shtamp instrumentidan mana bu obyektni belgilab olamiz, ya'ni altni bosamiz, bizga mana shu yer shunaqa narsa kerak. Alt bilan belgilab olamiz, altni bosib turib rasmni belgilab olamiz. Va mana bu yerga точно shunaqa yana bitta qo'yib qo'yamiz. Xo'sh, keyingi instrumentimiz kist. Kist instrumenti. Bular bizga hozircha kerak emas. Va bu slaylarni delete qilmoqchi bo'lsangiz agar shunday bo'lib, mana bu yerga musiqachaga tashlasangiz ham bo'ladi. Yoki delete tugmasini bossangiz, o'chirib qo'ysangiz ham bo'ladi. Xo'sh, men kistni o'zir sizlarga ko'rsatib o'taman. Kist bilan ishlash, kist bu qalamga o'xshagan narsa. Kist bu qiziqarli instrument bu ham. Bu bilan ishlash ham ko'rsatib o'taman. Mana bu yerga o'zini kistlari turibdi. Photoshopning o'zini kistlari. Xo'sh, joystick o'zirmaniki joystickda 0 ga turibdi. Birinchi kistni razmeri, razmer ko'rsatib o'tilgan. Masalan, 308 ga turibdi. Kichraytirsak agar, 58 qilsak agar kichkina bo'ldi.
сол төрөт кыламан. Бир жолкусуна көрсөңөр, жолкусу эмне бул? Жолкусу 0 да турса агар. 0 да турган жолкусуну көрсөтөмө. Мага бул 0 да турган жолкусу. Мага бул 100 да турган жолкусу. Анын фаркы эмне ушунда? Сизге мунака кист керек болсо агар 0% кыласыз, агар мунака кист керек болсо агар 100% кыласыз. Жана сиз кист дагы өткөрсөңүз болот. Photoshop'ке кистлерди Google'ге кирип, кист для Photoshop деп поиск кылсаңыз агар жүдө кызыкарлуу кистлер чыкты. Мен азыр канакы кылып кистлерди Photoshop'ке кошушуну көрсөтүп атамын. Загрузить кист, мына бул инструмент болсоңуз загрузить кист. Бул жерде мен өзүмдүн скачат кылган кистлерим турупту. Мен ошолордон бронтасын добавить кыламан. Мына көрүп турганыңыздай мына бул жерде кистлер добавить болду. Бери кичине көрүнүптү. Ушуну сал каталаштыраман. Маленькийге турупту, большой кылама. Мына бул кистлер добавить болду. Ana bu kızıkarlı kisler koşup görüştüğümün hazır. Bana görüp durduğunuzda bu kislerden cüda kızıkarlı narsalar yazısı buladı. Kengi instrumentimiz karandaş. Karandaşın kudu kiske yokuşagan instrument. Fakat bu bilan кызыкарлы нарсалар кылса болду. Сөз бүгүнкү жолкусу иштебейди. Бул ам точно кистке окшоган инструменти, калам инструменти, лекин бүгүнкү жолкусу иштебейди. Калам менен андан чизип көрсөтөм. Сөйш энде чизген учамызны краска кыламыз. Учун бизге заливка инструмент керек болады. Заливка инструментіні белгілі болғанымыздан кейін бізге қана қараған керек. Сол үшін қызылға қояма. Ана учебизни сизип олдук. Биз мына бул жерге башкача ранг кылмакчы болсо агар, яны 2 хил ранг. Муну ям көрсөтүп өтөм азыр. Ана көрүп турганыңыздай, градиент инструментин ам билип олдук. Кейинки инструментибиз томчи, размити. Мынаны көрсөтүп атаман. Сиз бронто расымы, аслан бронто адамы, мына ушул расымы сиз интернетке коймокчусуз, лекин адамдар үйүнө жашырыш керек. Бул үчүн бизге размити интернет керек болот. Аслан ала берген 100% пассажирге көпкөк сура кылады, расымы Bunu anlıyor olduk. Kendi instrumentimiz asitlerini bu bile rasmını yarkı rokulsa buladı. Mesela siz tonlu rasmı amacı oynaması bana bu obyektini yarkı rokulmak için bulursunuz eğer.
bu obyekt ham tayyor. Bundan keyingi instrumentimiz naоборот qoralashtiradi rasmni. Ko'rib turganingizdek, bundan keyingi instrumentimiz lupa. Bu esa rasmni oq qora qiladi, ya'ni chorna belli. Rasmni o'zingiz oq qora qilmoqchi bo'lsangiz agar, ma'lum bir miqdorni oq qora qilib ko'rsatyapman, mana bu yerda. Rasmni polnisda o'zini oq qora qilmoqchi bo'lsangiz agar, Ctrl Shift U klaviaturasini bossangiz agar o'zi oq qora qilib beradi. Xo'sh, keyingi instrumentimiz Pero. Bu bilan rasmni o'zingizga kerak joyini belgilab olasiz. Mana bu instrumentlar ham instrumentlar bilan ham belgilab o'zingiz biladi, lekin bular ozgina qiyinroq. Hozir ko'rsatib o'taman. Asosan bu rasmni mana shu karobkachani siz kesib olmoqchisiz. Yana bitta narsa, masalan siz mana bu yerni xato joyga qo'ydingiz, lekin siz sol bu tarafga olmoqchi bo'lsangiz agar, mana shu qo'yib yubormasdan klaviaturani, ya'ni problem bo'lsa siz klaviaturadan xohlagan joyingizga olib kelib qo'yishingiz mumkin. Mana belgilab chiqqanimizdan keyin Ctrl va Enter tugmasini bosamiz. Mana bizga tayyor belgilab berdi. Va birinchi instrumentimiz bilan, birinchi instrumenti bilan olamiz va o'zimizga kerakli joyga qo'yamiz. Yana bitta narsani aytib o'tsam, mana belgilab olganimizdan keyin Ctrl Enterni bosdik. Ctrl Enterni bosganimizdan keyin Shift F6ni bosamiz. Mana bu yerga radius rasurovka beramiz, masalan men 2 beraman. Hozir farqni ko'rsatib o'taman. Mana birinchi obyektimiz, bu birinchi obyekt, kesib olgan obyektim. Ko'rib turganingizdek atrofi silliq kesib olingan. Ikkinchi obyektimiz esa atrofi sal xiralashtirib belgilab olingan. Keyingi instrumentimiz prямоугольник instrumenti bo'lib, to'rtburchak va boshqacha tayyor obyektlarni beradi. Masalan, o'zi adenis qo'yib bo'lib, yana ochiladi. Masalan siz mana to'rtburchak chizdingiz, mana bu tarafini sal aylantirmoqchi bo'lsangiz agar 20% qilamiz. Hozir hamma tarafi aylandi. Buning uchun bir taraf faqat aylanishi uchun mana bu belgini o'chirib qo'yishimiz kerak. Mana endi 50 piksel qilamiz. Faqat bir taraf aylanyapti. Misol uchun mana bu yerga 70 piksel beramiz. Va bunisiga ham 70. Va buni yana ko'paytirsak agar chiroyli obyekt bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, qancha ko'paytirsangiz agar yana aylanaveradi. Buni mana bu yerdan rangini o'zgartirsangiz bo'ladi. Masalan, qizil qilamiz. Va mana bu esa atrofi. Atrofiga bir piksel yetilgani uchun uncha ko'rinmayapti. Atrofida chizib beradi. Keyingi instrumentimiz ham xuddi shunga o'xshagan instrument. Mana ko'rib turganingizdek, buni ham ko'paytirsa bo'ladi.
Biz bundan yana keyingi instrumentimizga o'tamiz. Keyingi instrumentimiz dumalo. Bu ham xuddi shunga o'xshagan instrument, faqat bu aylana shaklida dumalo. Keyingi instrumentimiz qirrali. Shunaqa-yu, faqat qirraliroq. Buni ko'rib turganingizdek. Yana keyingi instrumentimizga o'tamiz. Bu instrumentlar ishlasa ham bo'ladi. Misol uchun ko'rsatib o'taman. Yangi obyekt ochib. Mana bu obyektni siz наоборот, bunaqasiga aylantirmoqchi bo'lsangiz agar. Изображение, вращение, изображение. 190 градусга aylantiramiz. Xo'sh. Mana obyektni berdik. Bu obyekt nima uchun kerak? Men aslida mana bu narsa uchun ishlataman bu obyektni. Yana bitta slot ochamiz. Yana bitta slot ochganimizdan keyin mana shu rang bilan belgilab olamiz. Ushbu instrumentimizni ham ko'rsatib o'tdim. Endi keyingi instrumentimizga o'tsak. Figura instrumenti. Masalan, bu yerda har xil figuralar bor. Mana bu Photoshop'ning o'zining figuralari. Bu yerga yana siz davom etkazsangiz bo'ladi. Bu o'yinakisini ko'rsatib o'tganimdek, buni ham xuddi shunda загрузить qilib, davom etkazsa bo'ladi. Kartaga turgan kismni davom etkazib ko'rsataman. Uzoq kismni deyapman, figurani. Bu figurani rangini o'zgartirmoqchi bo'lsangiz, agar ikkita ustiga bosasiz, mana bu yerdan o'zingiz xohlagan rangga qo'yib, keyingi instrumentimiz text instrumenti. Text instrumentini aytib o'tsam, text instrumenti bilan bronni yozsak bo'ladi. Misol uchun mana bu yerdan shriftini belgilab olamiz, masalan, mana bu shrift va bu yerdan razmerini. Xo'sh, 30 ga qo'ydim hozircha. Mana tekstni yozib bo'lganingizdan keyin enterni bosasiz. Clayro'da ikkita enter bor. Aslan birinchi enter o'rtadagi enterni bosasiz agar tekst pastga o'tadi. Ikkinchi enterni bosasiz agar, ya'ni pastdagi enterni bosasiz agar tekstni tugatib beradi. Rasmni qo'yganingizdan keyin motori ketayotgan edi. Mana enterni bosdik. Shrift motori ketdi. Bunday holda biz belgilab olganimizdan keyin Ctrl T tugmasini bosamiz. Mana bu yerdan avtoga qo'yamiz. Yana qiziqarli narsani ham hozir aytib o'taman. Mana bu effekt bilan ishlash. Effektlar, mana bu yerda tayyor effektlar bor. Bu stillar Photoshop'ning o'ziniki. Siz yana turli xil stillarni davom ettirsangiz bo'ladi. Juda qiziqarli stillar bor. Men o'zim kompyuterdan o'zimning stilimni davom ettirib ko'rsataman. Trillo rangli stillar bor. Xo'sh azizlar, bugungi darsimiz shulardan iborat edi. Ikkinchi darsimni ham yaqin orada tayyorlab qo'yaman. Video yoqgan bo'lsa like qilasizlar. Keyingi videoyimiz nima haqida bo'lishini xohlaysiz? Buni ham obzatlini kommentariyaga yozib qo'yinglar. Hammaga rahmat, sizlar bilan men Azizbek Avazovich bo'ldim.
Yeah.